Ultrayzni beraveraylik bitta. Rasm video ko'ryapti. Rahmat. Удачи. Farruh. Qizlar kelib qolibsan-da. Qolganini uyda gaplashamiz, ikkalamiz. Bobur, xijolat qilyapsan-da. Sani ko'rib xursand bo'ldim, Farruh. Aka, bir daqiqa to'xtatib oling mashinani. Hozir. Kuttirib qo'ymadimmi? Ketdik, aka. Do'konga kirib chiqdingmi? Ha? Manga gazisi olmadingmi? Voy, unutibman. Olib kelaman. Qo'ya qol, o'zim olib chiqaman. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Aka, hozir chiqib ketgan yigit necha pul qarz bo'ldi? Yo'q aka, shart emas, o'zlari beradilar. Aka, aytavering, o'zim o'rtog'im. Manda bo'lmagan payt u ham to'lagan. Hop, 580 ming bo'libdi. Aha. Mana. Aka, keyin mana buni ham olib qo'ying. Kichikda bo'lib turadi, o'zi tushunasiz-ku. Bitta gazli suv ham olib beravering. Hı? Rahmat. Ha, endi ketdik. Keyin, ona. Onajon, kir. Oo. Bolam, Ona, Farruh kelibdi iftorlikka. Farruhjon kelgan edi bolam. Ay bolajonim, ey, o'zim o'rgilaysan-da bo'ylaringdan. Haqiqiy o'rtog'ingda bu, Bobur. Endi xolajon, Boburjon ishlari yaxshi bo'ladi. Ilohim yaxshi bo'lsin. Xudo xolasa o'zim bilan Toshkentga olib ketaman. Men onajonimni yolg'iz tashlab keta olmayman. Bormading a? Rosa bir qaysar odam ekansan-da. To'g'risi, Farruh. Onajon bir o'zlari. Otam bo'lganlarida ham boshqa gap edi. Endi ozgina sinov kelganda vatanimni onamni tashlab ketsam to'g'ri bo'lmas. May qara. Taklifim o'z kuchida. Bir o'ylab ko'r. Seni kutaman. Albatta boraman. Seni ko'rishga. Ha, aytgancha, onam senga non berib yuborgandilar. Ye. Bitta hidlab ko'r. Bunaqa mehr bilan tayyorlangan shirinliklarni unutib qo'yibman to'g'risi. Farruh, telefon qilganda ko'tarib tur. Seni sog'inaman do'stim. Sog' bo'l.